Ichiga kiriladi. Mana narsa. Xo'p, hurmatli ishlab chiqaruvchilar, bizda hozir chegirma. Agarda siz Interlock 30 ga 1 однотонный matolarimizni 5 ta pachkadan olishni boshlasangiz, 15 sentdan chegirma qilib beramiz. Xo'p, chegirmaga tushgan ranglarimizni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Qizil, mana malla rangidan, yana qizil, bu tomonda mana moviy rangimizdan ham bor, qarang, chiroyli osmon rangidan. Keyin bu tarafda mana ko'rishingiz mumkin, бежевый sidan bor, yana malla, bu tomonda yana фиолетовый si bor, 14 Pro Maxlar, yana moviy, dollar rangidan bor, bu tomonda yana dollar, bu yerda sal to'qrog'i bor. Mana qarang, dengiz rangidan. Xo'p, yana bu tomonda pushtisi yo'q, boshqacha pushti kerak desangiz, mana oq pushtilari ham bor. Aytib o'tganimdek, ushbu matolarni 5 pachkadan olishni boshlasangiz, minus 15 sent chegirma qilib beriladi. Buyurtma uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilasiz yokida do'konimizga kelib xarid qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat, kutamiz. Chegirma oyda oxirigacha davom etadi.